Ekraningizda turgan ushbu 2011-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomobili sotiladi. Avtomobilning holati yaxshi, kraskasi toza deyishyapti. Bosib o'tgan masofasi 115 000 km. Bu avtomobilga propan gaz balonlari o'rnatilgan, rangi alyumin swift rangda. Narxini esa 4,5 ming so'rayaptilar. Realni oladiganlar bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilishlari mumkin. Avtomobil Namangan viloyatiga qarashli. Jiguli avtomobilini so'ragan obunachilarimiz uchun 1981-yilda ishlab chiqarilgan ushbu VAZ-2103 avtomobili sotiladi. Avtomobilning holati yaxshi deyishyapti, motori yangi qilingan ekan, metan gaz balonlari o'rnatilgan. Rangi ko'rib turganingizdek yashil rangda, texnik holati yaxshi. Avtomobil sotilayotgan egalarining nomlaridan narxini 1600 so'rayaptilar. Agar ma'qul kelgan bo'lsa, qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Avtomobil Toshkent viloyati Chirchiq shahriga qarashli. Matiz avtomobilini so'ragan obunachilarimiz uchun ushbu 2004-yilda ishlab chiqarilgan oq rangli Matiz avtomobili sotiladi. Ushbu avtomobilning bosib o'tgan masofasi 300 000 km, 65 talik metan gaz balonlari o'rnatilgan. Avtomobilning holati yaxshi, egalari generalni davrnes qilib olishgan ekan. Bu avtomobil uchun egalari bo'lishi 30 million so'm so'rayaptilar. Ma'qul kelgan bo'lsa, qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Avtomobil Surxondaryo viloyatiga qarashli. Damas avtomobilini ham yili yangi, ham narxi arzon bo'lsin degan obunachilarimiz uchun ushbu ekraningizda turgan Damas avtomobili sotiladi. Avtomobil mexanika rangi oq rangda, metan gaz balonlari o'rnatilgan, bosib o'tgan masofasi 18 000 km. Avtomobil chexolpolik qilingan, aytib o'tganimizdek metan gaz balonlari o'rnatilgan, mashina toza, realni oladiganlar bo'lsa narxini kelishtirib beradilar. Aytgancha ushbu avtomobil uchun 7,5 ming so'rayaptilar. Avtomobil Qashqadaryo viloyatiga qarashli. Cobalt avtomobilini so'ragan obunachilarimiz uchun ushbu ekraningizda turgan 2013-yilda ishlab chiqarilgan birinchi pozitsiyali Cobalt avtomobili sotiladi. Avtomobil mexanika rangi oq rangda, metan gaz balonlari o'rnatilgan, 193 000 km masofani bosib o'tgan. Texnik holati gidravlikali rol, oyna isitgich, audio sistemasiga ega. Avtomobilning kamchiliklari haqida bizda ma'lumot yo'q. Egalaridan qo'ng'iroq qilib bilib olishingiz mumkin. Bu avtomobil uchun 6,5 ming so'rayaptilar. Ushbu Cobalt avtomobili Qo'qon shahriga qarashli. Arzonroq Lacetti avtomobilini so'ragan obunachilarimiz uchun ushbu ekraningizda turgan 2005-yilda ishlab chiqarilgan birinchi pozitsiyali Lacetti avtomobili sotiladi. Avtomobil mexanika rangi kul rangda, ko'rib turganingizdek metan gaz balonlari haqida bizda ma'lumot yo'q. Benzinga yuradi. Bosib o'tgani 370 000 km. Avtomobilning miyaki diskalari bor, tonirovka qilingan, oyna isitgich, audio sistema, elektr paket, gidravlikali rul, center zamok, ABS, konditsioner tizimiga ega. Bu avtomobilning kamchiligiga keladigan bo'lsak, 20% kraskasi bor, udarni so'ragan edik, udar yo'q deyishdi. Narxini esa 4700 so'rayaptilar. Agar ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Qadrli obunachilar, ushbu avtomobilning narxi ma'qul kelgan bo'lsa, iltimos like bilan podpisasini bosishni unutmang. Nexia 3 avtomobilini so'ragan obunachilarimiz uchun ushbu ekraningizda turgan Nexia 3 avtomobili sotiladi. Avtomobil 2017-yilda ishlab chiqarilgan, holati ideal darajada deyishyapti. Avtomobilga metan gaz balonlari o'rnatilgan, 4-chi pokoleniya, polikchi xollar qilingan, zadning stoplari 222 Mersniki, salon toza deyishyapti, moy emas ekan motori, motor hadovaylari ideal darajada. Balonlar holati yaxshi, konditsioneri bor, avtomobil mexanik korobkali. Bosib o'tgan masofasi 95 000 km. Bu avtomobil texnik ko'rikdan o'tgan, pul sarflashning hojati yo'q. Agar avtomobil ma'qul kelgan bo'lsa, boshqa ma'lumotlarni egalaridan bemalol bilib olishingiz mumkin. Egalari ushbu avtomobil uchun 6300 so'rayaptilar. Ushbu avtomobilimiz Samarqand viloyatiga qarashli. Damas avtomobilini arzonroqdan so'ragan obunachilarimiz uchun ushbu ekraningizda turgan 1998-yilda ishlab chiqarilgan Damas 1 avtomobili sotiladi. Avtomobilning rangi ko'rib turganingizdek ko'k rangda, mexanik korobkali, gaz balonlari o'rnatilgan, bosib o'tgan masofasi 110 000 km. Avtomobilda tumanga qarshi chiroqlari bor, pardachalar, zadni kameralar o'rnatilgan. Bu avtomobil uchun egalari bo'lishi 34 million so'm so'rayaptilar. Avtomobil Qashqadaryo viloyatiga qarashli.
Komentariyada Labo avtomobilini sorgan obunachilarimiz uchun ushbu ekraningizda turgan 2016-yilda ishlab chiqarilgan Labo avtomobili sotiladi. Avtomobilning rangi oq rangda, mexanik korobkali metan gaz balonlari o'rnatilgan, bosib o'tgan masofasi 70 000 km. Avtomobilning kamchiliklari haqida bizda ma'lumot yo'q. Ma'qul kelgan bo'lsa, qo'ng'iroq qilib bilib olishingiz mumkin bemalol egalaridan. Narxini esa 70 million so'm so'rayaptilar, hech kim aytganiga sotmaydi. 65 atroflarda bemalol bitirsangiz bo'ladi. Avtomobil Xorazm viloyatiga qarashli. Holati yaxshi bo'lgan mokri asfalt Nexia 2 avtomobilini so'rgan obunachilarimiz uchun ushbu ekraningizda turgan 2013-yilda ishlab chiqarilgan 1-pozitsiyali Nissan Nexia 2 avtomobili sotiladi. Ushbu avtomobilimiz mexanik korobkali, rangini aytib o'tganimizdek mokri asfalt rangda, yoqilg'isi faqat benzinga yuradi. Bosib o'tgan masofasi haqida bizda noto'g'ri ma'lumot bor, shuning uchun aytib o'tmayapmiz. Texnik holati esa avtomobilda lyuk bor, audio sistema gidravlikali rulga ega. Ushbu avtomobil uchun 5000 so'rayaptilar, kamaytirib berishlari mumkin. Avtomobil Samarqand viloyatiga qarashli. Komentariyada bir necha bor Forza avtomobilini so'ragan obunachilarimiz uchun ushbu ekraningizda turgan 2016-yilda ishlab chiqarilgan Forza avtomobili sotiladi. Avtomobilni ko'rib turganingizdek, rangi oq rangda, mexanik korobkali metan gaz balonlari o'rnatilgan. Bosib o'tgan masofasini 43 000 berishibdi, balki adashgan bo'lishlari ham mumkin. Ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol kamchiliklarini bilib olsangiz ham bo'ladi. Avtomobil srochno sotiladi deyshapti, holati a'lo darajada ekan. Narxini esa 5400 so'rayaptilar. Aytib o'tganimizdek, hech kim aytganiga sotmaydi. Bemalol qo'ng'iroq qilib narxini pasaytirib olishingiz mumkin. Avtomobil Angren shahriga qarashli. Yana bir arzonroq Cobalt avtomobili 2015-yilda ishlab chiqarilgan 1-pozitsiyali. Ushbu avtomobil mexanik korobka, rangi qaymoq rangda, yoqilg'isi benzinga yuradi, bosib o'tgani 360 000 km. Avtomobilda oynasitkich, audio sistema, gidravlikali rullar mavjud, narxini esa 6400 so'rayaptilar. Bu avtomobil Farg'ona viloyatiga qarashli. Nexia 2 da taksi qilaman degan obunachilarimiz uchun tayyor sariq rangda bo'lgan 3-pozitsiyali 2009-yilda ishlab chiqarilgan Dons Nexia 2 avtomobili sotiladi. Avtomobil aytib o'tganimizdek sariq rangda, mexanik korobkali metan gaz balonlari o'rnatilgan. Bosib o'tgani 270 000 km. Avtomobilda tumanli faralar, audio sistema, signalizatsiya tizimi mavjud. Bu avtomobilning holati yaxshi, lyuks konditsionerlari bor, udari yo'q deyishyapti. Aytib o'tganimizdek, 100 tali metan gaz balonlari mavjud. Ushbu avtomobilni 35 million so'mga bermaptilar, 40 million so'm narx aytayaptilar. 37 atrofida bitirsangiz ham bo'ladi. Avtomobil Xorazm viloyatiga qarashli. Arzonroq Captiva avtomobilini so'rgan obunachilarimiz uchun ushbu ekraningizda turgan 2008-yilda ishlab chiqarilgan Captiva avtomobili sotiladi. Avtomobil avtomat korobka, yoqilg'isi benzinga yuradi, metan gaz balonlari o'rnatilgan, bosib o'tgan masofasi 240 000 km. Bu avtomobilda Miyagi diskalar, lyuki bor, tumanli faralarga ega, audio sistema, elektr paket, kalitsiz kirish, sentr zamok, konditsioner, parktroniklar, iqlim nazorati, bort kompyuteri, yomg'ir datchigi, multirul, gidravlikali rul, ABS, xavfsizlik yotqichalari, qishki rejim, sport rejimi, signalizatsiya tizimi, avtomatik ishga tushish, o'rindiq isitgichlari mavjud. Bir so'z bilan aytganda, ushbu avtomobil uchun pul sarflashning hojati yo'q. Narxini esa bu avtomobil uchun 9200 so'rayaptilar. Avtomobil Buxoro viloyatiga qarashli. Ekraningizda turgan ushbu 1996-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 avtomobili sotiladi. Avtomobil mexanika rangi oq rangda, metan gaz balonlari o'rnatilgan, bosib o'tgani 308 000 km. Avtomobilning kraskasi va urilgan joylari haqida bizda ma'lumot yo'q. Ekraningizda telefon raqamlar turibdi, bemalol bilib olishingiz mumkin, ham narxi juda ham hamyonbop. Bu avtomobil uchun 3200 so'rayaptilar. Menimcha avtomobilni 2800 yoki 2900 ga bemalol xarid qilishingiz mumkin. Avtomobil Namangan viloyatiga qarashli. Yana bir 2014 ga 2015 bo'lgan Damas 2 avtomobili sotiladi. Bosib o'tgan masofasi 171 000 km. Ushbu avtomobilga metan gaz balonlari o'rnatilgan, rangi oq rangda, texnik holati zo'r deyishyapti. Ushbu avtomobil sotilayotgan egalarining nomlarida, narxini esa 6,5 ming so'rayaptilar, kam bor ekan, menimcha 6 ming atrofida berishsa kerak. Avtomobilni barter qilishlari mumkin ekan, agar barter qilmoqchi bo'lganlar bo'lsa, bu avtomobil Andijon viloyatiga qarashli.